qilmaganlar. Oddiy bandaligini ixtiyor qilganlar. Chunki amakilari hayotlik mahalda amakilarning oldiga mushriklar kelib aytdiki, agar xohlasa bizni rahbarimiz podshoh qilib qo'yaylik dedi. Xohlasa dunyo beraylik dedi. Xohlaganini beraylik. Aslida o'sha rahbarligini, podshohligini qabul qilib olsa osonroq bo'lar edi ishini yurgizishlik. Bunda mantiqan olib qarasangiz, aytdilarki, meni qo'lim bitta tomoniga oyda, bitta tomoniga quyoshni tutkizib qo'ysinlar, men qabul qila olmayman dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni qabul qilmadilar. Imom Bayhaqiyning kitoblarida keltiradi bir hadisni. Buni sanadini Hasan sanad deyishganlar. Mana shunaqa Hasan hadis bor. Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz alayhissalom Jabroil alayhissalom bilan o'tirgan edilar. Birdan osmon ajradi deydi, yorildi. Bir